Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jo'rayev. Siz YouTube'dagi YouTube'imiz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 15-yanvar sanasi 2019 yil. Haftaning seshanba kuni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon mol bozoridan bugungi video syomkamizni olib bormoqdamiz. Do'stlar, bugun mana mol bozor narx-navosiga qiziqadiganlar bo'lsa, navoz har xilida mana mollarni syomka qildik talablarga binoan. Turli tumandan qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Dollar kursimiz 833 ming so'm atrofida bo'lyapti. Xullas do'stlar, shunaqa gaplar. Dollar rublimiz 120 ming so'm atrofida, 1000 rublimiz. O'shanga plus minus hisob kitob qilib olaverasizlar. Marhamat, video hisoblatda like bosishingizdan chiqmasin. Mazza qilib tomosha qiling videoni. Mana do'stlar, bugun hammaga yoqadigan, bir hali ko'pchilik qiziqadigan mana bunday Rossiyaskiy Chornyy Pyostra degan zotli mollardan chiqqan ekan. Ko'pchilik qiziqadi, lekin bunaqa molga qiziqish kerak emasmi deyman. Ba'zilar qiziqadi, yaxshi sut beradigan bo'ladi. Ba'zilari bo'ladi, ja zo'r sut bermaydi. Mana ular mana ikkitasi bor ekan, qisir ekan sut beradi deyshyapti. 20 litrdan deyshyapti. Yana bittasi bor ekan, tuqqani narik tarafda turgan o'sha bolasi ekan. Bonovlari 3ta ekan, xullas mana birinchi, ikkinchisi o'sha qisir ekan, 20 litrdan sut beradi deyshyapti. Nargisi, nargi chekkadagi oxirida turgan o'sha bolasi bilan bor ekan. Bular 9 milliondan nargini 11,5 millionga sotmayapmiz deyshyapti. Aravayib, tirvayib ketgan ekan, qandaydir yaxshi qaralmaganmi? Lekin sut yaxshi bersa hisobda, sut bermasa ham qiyin. O'zimizda jaydar mollarga qiziqadigan bo'lsak mana. Mana bizni mollar ham yomon emas. 12 litr suti bor deb turishibdi. Bolachasi xunojin ekan. Molni o'zi mana bo'yi basti, gavdasi yaxshi. 12 litr suti bor deyshyapti. Lekin yilini haligilarki bilan salkam tengda, 12 litr suti borligi ishonsa bo'ladi. 8 million 400 ming so'mga chiqib savdosi. Eng baland 8 million 400 ga sotishmayapti ekan. O'sha 8 million 400 ga ham sotib yuborish o'ralgan ekan. Hozir yomg'irda qarang, havo chatoq yomg'ir bo'lgani bilan biz syomkada yuribmiz. Mana pastlar balchiq bo'lib ketgan, yurish qiyin. O'shaning uchun sog'lom mollardan to'g'risi gap sal kamroq bo'lib qoldi syomka. Unisiga xafa bo'lmaysizlar. Lekin bu qachalardan har xildan ko'proq olishga niyat, nima deydi, harakat qildik. 8 million 400 ga xullas bu yana bolani berishmadi. Mana navbatdagisi bor ekan. Shved paroda chiroyli ekan mol. O'zi mana bolasi novoska o'xshab turar ekan. Bolasi zo'r chiqibdi-da, qarang. Bolasi ham 29 kunlik deyishyapti. Ancha katta bo'lib qolgan, bo'ylari cho'zilib tetik bo'lib qotibdi. Molni suti yaxshi biligidan deyishyapti. Suti yaxshi bo'lmasa, bunaqaligi nima deydi, suti yog'li, baquvvatli bo'lmasa, bolasi bunda qo'yib ketmaydi. Enasi ham mana zo'r ekan, 10 litr oshiq suti bor deb turishibdi. Hozir savdo bo'lyapti 9 million 200 ming so'mga. Mana shu molni sotishmasdan turibdi. Enasi ham yaxshi ekan. 9 million 292 ga sotilmayapti. Navbatdagi molimizni qarang, bolachasi xunojin ekan, lekin novosga o'xshab yaltirab chiroyli turibdi. Molni o'zi yaxshi ekan, sog'imlari yuvosh deyishyapti, mana garantiya. Bir haftadan keyin pulni beraversa, olib ketib sog'ib ichasan, yoqsa pul bersan, u ham yo'q deb turishibdi. 9 million 300 ga chiqyapti ekan buniki, qarang. Molni bo'y basti, katta bo'lgani uchun, o'zi yuvosh bo'lgani uchun buni narxi baland bo'lyapti. Eti ham qora, mana bolachasini ham turishini qarang. Rosa kelib gitti deb turibdi, bolasi ham zo'r ekan. O'sha buni ham 10 litr ochiq suti bor, 12 litrgacha beraveradi suti deyishyapti. Endi yesa beradi, yemasa bermaydi, ammo ovqat yemasdan sut sog'ib bo'lmaydi-yu deyishyapti. Xullas shunaqa gaplar, sog'lom mollardan kamroq bo'lib qoldik. Endi mana novoslarni ko'rsatamiz. Katta-katta buqachalarimizdan chiqibdi har xilidan. Xullas mana shunday, mana katta novosimizni hozir 10 million 600 ming so'mga sotmay turishibdi. Savdosi 10 million 600 ga chiqibdi, patologiya eng balandi. Ammo semizligi, eti yaxshi ekan, rangi ola, chiroyli, mana bo'ybaslari ham ancha baland. Yaxshi qaralgan ekan, yaxshi boqilgan ekanda, xullas egasi nima deydi, yaxshi odamni qo'lida katta bo'lgan ekan. Zo'r yemlab qo'yishibdi, 10 million 600. Novoslar qimmat bo'lyapti, o'zlaring buni ko'rib bilib turibsizlar. Hozir mana novosimizni olib kelib bo'ylab ketishdi, qarang. Buni olib kelib bo'ylab ketishdi, qancha bo'ldi desam 82, 8 million 200 ga oldik deyshyapti. 82 ga mashina mana 8 million 200 bo'libdi-da. Bo'yi pastroq ekan, lekin eti yaxshiroq ekan, buni so'ygani olishgan qassoblar. Bo'yi basti pastroq ekan. Hozir bu tarafda yonimizda, bu yonda turibdi, hozir ko'rsataman. Ola bor ekan, ozg'in bo'yi navsha ekan.
Mana. Buni qarang, buni bo'yin ovchi ekan, buni 9 millionga olishibdi. Lekin ozg'in suyak bu. Nima deydi, buni qancha yemlash kerak? Bilmayman, yemlasa semiradim, ba'zilar bo'ladi. Ja, yemni yegani bilan ham semirmaydi. Mana buni ozg'inligini ko'rib turibsizlar. Bo'ylari baland ekan. Anonda ancha baland. Shunga yarasha, lekin 9 million bo'libdi-da, quruq suyak bo'lganmi? 9 million bo'libdi. Yem yedirib semirtirib olar endi egasi. Olgan odam boqatdi buni. So'ysa hali qilmaydi, nima deydi. Puli bosmasa kerak, qassoblarga foyda bo'lib qoplamasa kerak. Endi mana bo'yi past bo'lgan bilan anchamcha semiz ekan, shu sabablimi? Bu go'shi bor. Buniki suyak, bu boquvdagi endi boqiladigan. Kimdirlar mana shunaqalar oladi, boqadi, lekin boqsa ham 15 millionni ko'p ketsa kerak, katta bo'ldi. Mana bu yerda ikkita katta novoslar turibdi. Mana olasi bor ekan, olasini to'g'risi 10 million 300 ming so'mga bo'lsa berib yuboraman. 10 million 300 ga allakimga berganim yo'q deb boshqa qilib gapirishib savdo qilishyapti, lekin bu yerda hozir 10 millionga yaqin savdo bo'lib turibdi, hozir naqd bo'lib turgani. Egasidan so'rasam 10 million 300 dedi. Mana uni hozir mana 9 million pul berishyapti ekan. Shu 9 millionga chiqibdi mana o'zi. Nariga olasi sal kattaroq ekan, semizroq ekan. Xullas, osh olasini keyin bozorda yakunlayishdan jichi oldinroq olib chiqib ketishyapti rodi yetalab. Qancha bo'lsa 10 million, 10 millionga sotishibdi olani. 10 million 300 ga chiqdi, berganim yo'q, unday ham unday deb o'sha yerda savdo qilishayotganda gaplarni eshitdim. Lekin 10 millionga yaqin pul berishyapti rodi, oxir mana 10 million so'mga sotishibdi ekan. Endi 10 millionga oldik deb chiqib ketishdi. Yana bilmadim, balki boshqacharoq bo'lgandir. Mana edi, mana antilopaga o'xshagani bor ekan, novosti bir ajoyib turi bor ekan. Bunga 9 million 900 ming so'm, 10 millionga 100 ming o'tib bering deb savdo qilib turishibdi. Undan ariga qo'sha olmaymiz deb, undan ariga qo'shishmayapti ekan. Mana shu novosimiz. Rosa nima deydi? Etti yaxshi ekan, biqirib osilib ketmagan ekan. Men birinchi uzoqdan ko'rib, juda semiz novosti bo'ylab kelsam, yo'q, unaqa emas ekan. O'rtacha bo'yi yo baland emas ekan, o'rta bo'yli. Endi shu puliga yarasha ekan, yaxshi yomon emas. Xullas 9 million 900 ming so'm. Salkam shu 100 ming o'tib berasiz. 10 ga 100 ming so'm kam beramiz. Xursand bo'lib bering, mana qadrimga yeting. Sota oldingizmi, sotasimi deb turishibdi. Mana yonidagi qorani bo'lsa 9 million 600 ga chiqibdi savdosi mana. Undan sal bo'y basti kichkinaroq, sal farqi bor. Lekin buni ham masalan gavdasi yomon ekan, yomon emas ekan, semiz ekan. Yaxshi, o'rtacha qarang. 99 9 million 900 qorasi mana 9 million 600 bo'lyapti ekan, sal kichikroq. 9 bo'ynilari ham yetilib, sal yaxshi chiroyli semirgan ekan qora ham. 9 million 600 ga buni ham mana sotmasdan turishibdi ekan. Endi nasibda kimdir bozorda masalan qimmat sotadi, kimdir arzonroq sotadi. Chunki mana bu novosimizni hozir taroziga olib chiqib tortib kelishdi-da, 430 kg chiqibdi. 430 kg tirik vaznga chiqibdi. Hozir mashina mana 8 million 300 ming so'm pul berishyapti ekan. 8 million 300 ga berishmayapti 430 kg chiqqanini. Ya buni hali u ancha qo'shasizlar deyshyapti. Endi qassoblar hamshot qilib sirozi chamalab olishadi o'zlari. Kichikroq novoschalarga qiziqqanlar mana mana shunday novoschilardan olaman desangiz, mana hozir qoralari mana shu bir jupi 37 dan pul kiribdi. O'sha eng baland 3 million 700 gacha ko'taribdi. Mana shu novoslarimizni mana ikkalasini jupini qarang, bittasi sal oldiroq ekan, bittasi qora ekan, ozg'inroq o'rtacha. Mana ikkalasini 37 dan pul berishibdi. 36 37 berishyapti. Baland 37 ga chiqibdi ekanda 3 million 700 ga. Mana usini 3 million 800 ga chiqibdi mana. Bu sal bo'ylab sal balantroq, eti ham sal nisbatan yaxshi ekan, kattarog'i. Buni 3 million 800 ga chiqibdi, 38 ga chiqibdi. 100 ming qimmat bo'libdi xolos mana. Narigilari 3 million 700. Bugun bozor kichkinasiga sal arzon desangiz, so nariyoqda pastda bir ikkitasini ko'rdik, ular qimmat ham deysiz. Bunday mana nima deydi, Kazakskiy Belogoloviya zotimi Rossiyadan kelyapti, unday bo'lyapti, bunday bo'lyapti deyishayotgan zotidan hozir 3tasini 12 million 800 ming so'mga mana sotib olishdi. Mana shu 1 2 3 turibdi-yu, orqadagi sal to'q jigarrangroq rangi bilan. Shu uchalasini hozir xullas 12 million 800 ming so'mga savdo qilib olishdi mana.
baraka dedi. Buni olib borib shunday qo'yxona qo'ydiqana bo'lsangiz shunaqa qilib boqaverasiz. İp tortib qo'ysangiz o'sha ipdan ham deb qilib buzib chiqib ketmaydi. Oddiy ip bilan ham to'sib qo'ysangiz yuraveradi bular yuvosh. Faqat yem berim, yem berib boqing deyapti. To'g'risiga bularni bizga masalan havas qilmanglar. O'zimizni oddiy jaydarlarimizdan olganingiz ma'qulroq. Ular hozir mana 4 million oshiq puldan kelyapti. Chunki o'shalar mana 4 million 200 mingdan oshiqqa kelyaptimi har bittasi ularni oldi mana mana o'zimizni jaydarlarni mana jupini ikkitasini mana 83.5 8 million 350 8 million 400 qilyapti ekan. Bular ulardan ancha katta. Endi oldiga shuni qo'yganingizda kattaligi bilinib turadi, lekin puliga ham masalan bir xilda ancha kattasini olasiz. Qarang, mana shu ikkalasini mana 84 8 million 300 8 million 400 qilishyapti ekan. Ulardan ko'ra mana ularni olib boqsangiz ko'proq daromad olasiz. Nargilarni ham zoti unaqa smintal zotlimasda kazakskaya belogolovya deydi. O'shunaqa bo'lsa kerak menim o'ylashimcha, endi aniq zotni bilmasa deb bo'lmaydi. Rossiyadan kelyapti deyshyapti. Mana mashu jigarrang sifat ko'rib turgan buzoqchamiz haligilardan ozgina farqi bor-da, ozgina kichikroq yoki o'sha eng kichkinasidan tengroq desa ham bo'ladi. Taxminan chamalab oldim. Mashini qarang, 31 ga boribdi, 3 million 100 ga. Buni ham masalan zoti yaxshi, mana eti yaxshi, semizligi turishini qarang. Rosa masalan kichkina, pachaq kichkina ham emas-da. Shuni mana 31 ga boribdi, 3 million 100 ga. 1 million tepa farq qilyapti-da. Endi sal tetikroqni olaman desangiz ham u ham bo'laveradi. Mana buni oldida mana sal kattaroq varianti. Ana shu kattarog'ini 34 ga 3 million 400 ga bunisini olsa bo'ladi. Bunisini mana o'shalar bilan aniq teng deb aytsa bo'ladi-da. 3 million 400 ga mana semizligi ham yaxshi holatlari, mana narigi ikkinchida turganini ham 33 ga 3 million 300 ming so'mga kiryapti ekan. Bunisi 34 ga qarang, 100 ming farqi bor ekan. Ikkalasining ham mana sifati zo'r, chiroyli novoschalar ekan. Haligilardan nima dedi, chet elda uni maqtab sotayotgan molidan o'zimizni chet elda Xorazxontadan xullas o'zimizni somon yaxshida. Mana shunday joydari mana chiroyli semiz novoslardan olib boqsangiz, endi bularni olib tashlab qo'yib, ammo 1 yil boqishingiz kerak edi katta buqa qilish uchun. 1.5 yil ketadi, 1 yil ketadi, har xil kimdadir tezroq, kimdadir sekinroq yetiladi. Mana endi mana qo'ng'ir junli bir novoschamiz bor ekan. Bu erkatoyga o'xshar ekan, jingalak. Ajoyib ekan. Xullas semiz ekan, endi orib tirib suyak chiqitgan emas, endi chiroyli ekan xullas. Normal, mana shuni ham mana 3 million 150 ming so'm pul berishibdi ekan bu qo'ng'ir bo'yiga. Bu katta bo'lganda ham shunaqa bo'ladimi bilmayman. Bu buzoqchaligida qanday qilib buni ataylabdan jingalak qilib chiqqanmi hayronsan. Ama ajoyib bir jingalak ekan xullas, telpakka o'xshab ketar ekan. 3 million 150 ming so'mga sotishmabdi. Mana navbatdagi yana shved parodaron novoschani qarang, 37 ga 3 million 700 ga chiqibdi ekan bunisi. Buni 37 ga sotmadingiz, zo'r pul bo'pti-yu desam, ya dedi, buni sifati yaxshi dedi, uzunda qarang dedi, tekis uzun turibdi. Bu qimmatroqqa kiradi deyishyapti. Ya'ni yonidagini so'rashmabdi, hali savdo bo'lgan yo'q, so'rashga yo'q deyishdi. Mana uni xullas 3 million 700 ga 37 ga bordi deyishyapti. Buni jigarrang shved parodasini. Endi kimga qanaqa ekanda bozor babi, unday bunday deyishyapti. Xullas keyin yaxshilab sekin-sekin gaplashib so'radim, mana olasini ham o'zi qanchaga bordi umuman olganda babi dedim. Siz savdogar ekansiz, ham 34 ga bordi deyishdi. Ochig'i dedi, bayda bozor bo'lgan yo'q, umuman olganda 34 ga savdo bo'lgan, savdo qilishgan bermayapman deyishdi. Mana sal yana kichikroq variantidan, yakka buzoqlardan 26-25 ga olishibdi buni hozir. Buni sotib olishibdi. Ya'ni 2 million 625 ming so'mga sotib olishdi mashina. Mana kichikroq ash 2 millionligidan deganlarga, 2 millionligidan masal kattaroq ekan. Mana semiz eti yaxshi, bunday ozg'in to'g'risiga kalamishga o'xshagan qolgan haliga novoschalar ham bor, endi ulardan to'g'risi syomka qilganimiz yo'qda. Mana kichkinasi, endi ja bu ham kichkina bo'lib kichkina ekan, lekin kalamish bo'lib qolmagan ekan. 1 million 800 ga chiqibdi buniki, qarang. 1 million 800 ga sotishmayapti ekan, 18 ga chiqdi deyishdi endi. Ko'rdida ham men savdosiga qiziq, qancha bo'ldi desam 18 ga berganimiz yo'q desha, balki 18 ga berib yuborishar buni, bilib bo'lmaydi. 1 million 800 ga
sotaveramiz deganda ham xub gapirishdi-da. Savdolasangiz hozir baribir 1.5 milliondan pul berib chiqasiz-da, balki 1 million 700 ga, balki 1 million 600 ga ham berib yuborishar. Endi buni bilib bo'lmaydi. Xullas, endi bu yog'i bozorning savdosi-da. Savdo bunday bo'ladi, bunday bo'ladi, har kimda har xil bo'ladi. Mayli do'stlar, nima deymiz? Buguncha shu edi. Xayr, yanagi safar yaxshi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, do'stlar. Xayr.